Laglaklar jig'i ikkinchi qism. Oldingi sonda Ali lagligini bolalarga berishni xohlamadi. Shuning bilan Hafiz bilan Qobil uningga xafa bo'lib qolib, o'z laglaklarini yasash uchun o'zlariga va'da qildi. Estağfirullahalazim Qobil. Oo, maşallah. Bunu özünglar yasadыңlarmı? Elbette bunu özümüz yasadık. Hem pulumuz yenimizde kaldı. Qobil, onun küçüğünü bir körüstüp koymayımız mı? Çıngırak tutqun. 1, 2, 3. Yine bir qatam sınap bakaylı Qobil. 1, 2, 3. Tapdım. Biz bunu uçuruşdan aldın. Bismillah deyishni unutup qaptimiz. Bir ishni boshlashdan oldin bismillah deyishni unutmang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qiyni uçtu. Oo! Yaşasın. Alining lagligi bak egiz uchayotdi. Estağfirullahal-azim. Qobil laglakning ipi uzilib ketdi. U uchib ketyapti. Uni tutishimiz kerak. Minna, bu yoqqa kel. Bunun ustiga chiqin. Men seni osmonga uçuraman. Sen bo'lsang laglakni tutib olasan. Inna, qo'rqmag'in, hech nim bo'lmaydi. Qobil, tez bo'l, innani tutib olg'in. Bu nimaning ovozi, angladingizmi? Ovoz bolalar bog'chasi tarafdan kelyapti. Tez bo'ling, tekshirib boqayli. Ikkinglar nima ish qilyapsizlar? Nima ish qiynani xafa qildinglar? Men innani laglakni tutish uchun o'ldirg'izib puchirgandim, lekin u tutolmay tushib ketdi, bechora. Bolalar, nima ishga ko'zimga yulduzlar ko'rinyapti? Qobil, ahvoling yaxshimi?
Ha, yaxşı, tunca qitim yoqab tushim bo'lmasa, bu ishlarning hammasiga sen sababchi. Agar laglakning yipini uzatmagan bo'lsang, bu ishlar sodir bo'lmaydi. Aksicha, bu ishlarga sen sababchi. Yo'q, sen. Balalar, bo'ldi qilinglar. Sen ham Alining lagligini tushirib yetishni xohlagansan. Buni yushurma. Lekin Ali ham lagligini qizg'anmagan bo'lsa, bularning hech biri sodir bo'lmaydi. Ustozning gapini unutib qoldinglarmi? Agar o'zaro qarindosh bo'lsanglar, bir-biringlarga ziyon yetkazmanglar. Chunki musulmonlar bir-biriga ochi uka, ak singil degan. Shunga inoqlik bilan o'ynashimiz kerak edi. Bo'ldi. Ali, meni kechirgin. To'g'ri, sana bak achchig'im kelgan edi. Sen meni kechirganingni o'ylamay qilgan ishim sababli aziyat tortib qolding. Qayni amdi bir-biringlardan kechirim so'ranglar. Xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechir Ali. Hech qisi yo'q, bu oddiy ishlar. Qayni ketdik, namoz vaqti bo'ldi. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum واتقوا الله لعلكم ترحمون. Mu'minlar haqiqatan dinda qarindoshlardir. Urushib qolsa, qarindoshlaringlarning arasini tuzanglar. Rahmatga erishishinglar uchun Allohdan qo'rqinglar. Sura Hujurat 10-oyat.